Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonimizda yangi qonun joriy qilinmoqda. Endi davlat ishxonalaridagi qarindosh urug'chilik haqida xabar bergan shaxslarga mukofot puli beriladi. Prezident qarori bilan davlat organlari va tashkilotlari xodimlari faoliyatida manfaatlar to'qnashuvi holatlari bo'yicha tegishli dalillarni ilova qilgan holda ularni aniqlashda faol yordam bergan shaxslarga undirilgan jarimaning 50% miqdorida mukofot puli beriladi. Bu loyihaning tartiblari bo'yicha hozircha rasmiy izoh berilgani yo'q. Bu loyihada qarindosh urug'chilikni hamda korrupsiyani oldini olish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari qonun loyihasida davlat fuqarolik xizmatini o'tash bilan bog'liq cheklovlar belgilanib, o'zaro yaqin qarindoshlik yoki quda andachilikda bo'lgan shaxslar bevosita bo'ysunuv va nazorati ostidagi davlat fuqarolik xizmati lavozimini egallash, pedagogik, ilmiy va ijodiy faoliyatdan tashqari boshqa haq to'lanadigan faoliyat turi bilan shug'ullanish, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish, mavqeidan foydalanib yoki o'z xizmat vazifalarini bajarishi evaziga har qanday turdagi mukofot yoki sovg'a olish, chet el fuqaroligiga ega bo'lish, respublika hududidan tashqari hisob varaqalar ochish va egalik qilish, ko'chmas va boshqa mol-mulkka ega bo'lish taqiqlanmoqda.